Yangi yil boshidan yangi va ajoyib yangiliklar, sovrinli o'yinlar davom etadi. Sizni kutayotgan sovrinlar: birinchi o'rnimiz uchun ajoyib noutbuk, ikkinchi o'rnimiz uchun 500 ming so'mlik sertifikat 5 kishiga, uchinchi o'rnimiz uchun turli xil kompyuter qurilmalari. Shunchaki kurs to'lovini qilasiz va siz avtomatik ravishda sovrinlanib, lototrongimizga qo'shilasiz. Eslatma: kursimizga 800 ming so'mdan boshlab to'lov qilgan har bir o'quvchimiz avtomatik ravishda bizni lototrongimizga qo'shiladi. Ham bilim, ham sovrin. Sizdan hech narsa ketmaydi. To'lovni qilasiz, darhol o'yinimizga qo'shilasiz. Keling. Bizni bugun birinchilardan bo'lib lototronga qo'shiladigan o'quvchimiz kursga to'lov qildilar va lototronga qo'shilmoqdalar. Ism familiyalari yozilgan, raqamlari yozilgan. Lototronimizga birinchilardan bo'lib tashladilar. Sizga omad tilaymiz, o'qishlaringizda omad. Har bir o'quvchiga sovrin egasi bo'lish nasib qilsin. Siz xohladingiz, biz boshladik. Hoziroq kurslarimizga yoziling va lototrongimizga qo'shiling. Bu sovrinli o'yinlarning g'oliblari iyun oyining oxirida aniqlanadi.